Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida investitsiyalar jalb qilishni yanada kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar muhokamasi bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Davlatimiz rahbari so'zining avvalda donishmand xalqimiz 9-iyul kuni juda katta siyosiy tadbirni yuqori saviyada yorug' yuz bilan o'tkazganini qayd etdi. Yangilangan konstitutsiya asosida bo'lib o'tgan saylovlarda fuqarolarimiz yuksak uyushqoqlik ko'rsatib, o'zlarining siyosiy madaniyati va farovonligini namoyon qilgani va buni jahon hamjamiyati ham e'tirof etayotgani ta'kidlandi. Bo'lib o'tgan saylov barchamizni ulug' maqsadlar yo'lida yanada birlashtirdi desak, bu ham haqiqat. Bugun bir fikrni yana bir marta yuksak mamnuniyat bilan aytmoqchimanki, turli partiyalarga, siyosiy qarashlarga mansubligiga qaramasdan barcha nomzodlarning dasturlarini yagona ezgu g'oyaga xomahang ekanini ko'rdik. Eng katta g'oya xalqimizni rozi qilish, xalqimizga munosib bo'lish, yangi O'zbekistonda inson qadrini ulug'lash, millati, tili va dinidan qat'iy nazar har bir vatandoshimiz o'z salohiyatini ro'yobga chiqarishi, shu yurtda erkin va farovon yashashi uchun barcha imkoniyatlarni yaratishdan iborat. Eng katta bizda yutug'imiz, boyligimiz ko'p millatli mana shu jonajon vatanimizda birligimiz, hamjihatligimiz ana shu eng katta boyligimiz. Shu fikrimizni, shu g'oyamizni, shu siyosatimizni albatta davom ettiramiz. Biz barchamiz O'zbekiston degan qadimiy güzel ve betakror yurt farzandlarımız, şu kutluq zaminde yaşayotgan 130'dan artık millet ve elat vakillerini bugünkü hayatı, taqdiri va kelajagi hammasi bir. Barchamiz uchun vatan va xalq manfaatlari muqaddas va eng ustuvor maqsaddir. Saylov jarayonida hammamiz uchun mushtarak bo'lgan ana shunday ulug' g'oyalarni yetakchi o'ringa qo'ygan barcha nomzodlarga fursatdan foydalanib, yana bir marta o'z tashakkurimni aytmoqchiman. Saylovlarda 15 ta xalqaro tashkilotdan 466 nafar, 47 ta xorijiy davlatdan 331 nafar vakil xalqaro kuzatuvchi sifatida qatnashdi. Shu bilan birga 1,5 mingga yaqin mahalliy va xorijiy jurnalistlar saylov jarayonlarini atroflicha yoritib bordilar. Fursatdan foydalanib, saylovda faol ishtirok etgan, o'zining xohishi irodasi, yuksak siyosiy ongi va huquqiy madaniyatini yaqqol namoyon etgan, keng ko'lamli demokratik islohotlarimizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan barcha vatandoshlarimizga, butun xalqimizga samimiy hurmat va ehtiromimni izhor etmoqchiman. Bor bilim va tajribamni, kuch-g'ayratimni mart va olijanob xalqimizning menga bildirgan yuksak ishonchini oqlash uchun safarbar etishga, bu yo'lda kerak bo'lsa jonimni ham fido etishga tayyorman. Saylovni yuqori saviyada tashkil etgani uchun Markaziy saylov komissiyasi, saylov okruglari va uchastkalariga tinchlik va osoyishtalikning ta'minlangani uchun huquq-tartibot idoralari xodimlariga, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va Vazirlar Kengashi rahbariyatiga, barcha viloyatlar, tuman va shahar hokimlariga, mahalla faollariga, mahalla tizimimizga yuqori uyushqoqlik bilan xorijdagi saylov uchastkalariga kelib, o'zining siyosiy irodasini namoyon qilgan aziz vatandoshlarimizga, tariximizda ilk bor haj ziyorati davomida faol bo'lib, saylovda ovoz bergan hoji ota va onaxonlarimiz, aka-uka va opa-singillarimizga, shuningdek saylov jarayonlarini xolisona baholab, haqqoniy yoritib borgan mahalliy va chet ellik kuzatuvchilarga, hamma ommaviy axborot vositalari vakillariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bizning endigi vazifamiz saylovoldi uchrashuvlarda belgilangan maqsadlarni bir soniya ham kechiktirmasdan belni yanada mahkam bog'lab, 10 karra ko'proq g'ayrat va shijoat bilan ishlashdan iborat. Albatta, ushbu vazifalarni bajarish bugungi ziddiyatlar, shafqatsiz raqobat davrida oson bo'lmaydi. Savdo va investitsiyalar, tovar va xizmatlar aylanishida transport va logistika tizimi tobora murakkablashib boryapti. Shu bois yig'ilishda tarmoq va hududlardagi investitsiya ko'rsatkichlari, loyihalarning ijrosi va yil yakunigacha bo'lgan ustuvor vazifalar muhokama qilindi. Biz mana shunday og'ir va tahlikali vaziyatda odamlarimizga munosib sharoit yaratish uchun 100 minglab yuqori daromadli ish o'rinlarini tashkil etishimiz zarur.
dünya bazarında rakabet kıla aladigan mahsulot ishlab chiqarishni ko'paytirishimiz ham zarur. Har bir hokim, har bir vazir o'zidan chiqarish kerak. Men ishchi joy yaratyapmanmi? Men mana shu mahsulot ishlab chiqarishni raqobatbardosh qila olayapmanmi? Qanday yo'lda yuribman va nimaga erishyapman degan savol har kuni har birimizda albatta qiynash kerak. Buning uchun esa nima kerak? Yangi texnologiyalar, zamonaviy ishlab chiqarish quvvatlari, malakali mutaxassislar kerak. Bular nimaning hisobiga bo'ladi? Albatta faqat va faqat investitsiya hisobidan bo'ladi. Investitsiya degani texnologiya, texnologiya degani zamonaviy va raqobatbardosh mahsulot degani. Raqobatbardosh mahsulot nima degani? Bu eksport degani. Albatta har bir xonadon kechagi borib saylovda qatnashgan odam o'zini shaxsiy hayotida, ro'zg'orida bugundan boshlab sezakon xalqchil munosabatni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bu lekin oson ish emas. Yana bir marta aytaman, dunyo qarashimiz o'zgarish kerak. Xalqda yangi ishonchi paydo bo'ldi. Yangi talabi paydo bo'ldi. Yangi mas'uliyati paydo bo'ldi. Investitsiya dasturlaridagi 1,5 mingta loyihani tezlashtirish, 12.1 milliard dollar xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish bo'yicha yangi tizim joriy qilinadi. Tarmoqlarda 230 ta tayyor loyiha turibdi. 4.4 milliard dollar to'g'ridan to'g'ri investitsiya o'zlashtirish sharoiti turibdi. Shu bois davlat investitsiya dasturi doirasida 11.5 milliard dollarlik 272 ta yirik loyihani muddatdan oldin foydalanishga topshirish bo'yicha loyiha bay ishni viloyat rayon hokimlari va vazirlar tashkil qilmasak natija bo'lmaydi. Bunda har bir loyihaga biriktirilgan vazir o'rinbosarlari, bank rahbarlari mas'ul va javobgar bo'ladi. Hududlardagi 89 ta yirik loyihani muddatidan oldin ishga tushirish uchun infratuzilma masalasi hal qilib beriladi. 110 kilometr yo'l quriladi. 480 kilometr elektr, 190 kilometr suv va kanalizatsiya tarmoqlari o'tkaziladi hamda 96 ta podstantsiya va transformatorlar o'rnatiladi. Shu infratuzilmalarni qilish uchun byudjetdan 1.2 trillion so'm ajratamiz, lekin bu yetarli emas. Shuning uchun infratuzilmaga yana qo'shimcha 100 million dollar yo'naltiriladi. Hukumat komissiyasi Xadjayev, Valiyev viloyat hokimlari bilan birga 3 kun muddatda ushbu 89 ta yirik loyihaga mas'ullarni belgilab, yil yakuniga qadar infratuzilma obyektlarini to'liq sifatli ishga tushirish kerak. Hududlarda 1200 ta loyiha doirasida 4.6 milliard to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zlashtirishimizga sharoit bor. Hukumat komissiyasi Xadjayev, Valiyev 3 kun muddatda hududlarga chiqish grafikini tasdiqlasin va shaxsan tadbirkorlar bilan uchrashib, ularning muammolarini joyida hal qilib bersin. Amudaryo, Qo'rg'ontepa, Buxoro, Mirishkor, Chiroqchi, Xatirchi, Payariq, Oqoltin, Guliston, Oqqo'rg'on tumanlari, Navoiy va Yangiyo'l shaharlarida bu ko'rsatkichlar pastligi, investitsiya muhiti qoniqarsizligi yig'ilishda tanqid qilindi. Prezident ushbu tuman va shahar hokimlarini lavozimidan ozod qilish bo'yicha topshiriq berdi. Bosh prokuratura va Sob palatasiga ushbu hokimlar faoliyatini o'rganib, qonun ustuvorligini ta'minlash topshirildi. Yig'ilishda investitsiyalar jalb qilish bo'yicha vazirlik va tarmoq kompaniyalardagi ahvol ham yaxshi emasligi qayd etildi. Investitsiya olib kelish u yoqda tursin, ayrim rahbarlar mablag'i ancha avval kelgan loyihalarni o'z holiga tashlab qo'ygani qattiq tanqid qilindi. Jumladan suv ta'minot tomonidan Sirdaryo, Guliston, Sayxunobod tumanlari va Yangiyer shahrida 2021 yilda 76 million dollarlik loyihani amalga oshirish bo'yicha qarz bitim imzolangan. Ushbu loyiha doirasida ishlar boshlanmagani oqibatida 250 ming aholining ichimlik suvini yaxshilash ishlari 2 yilgacha kechikmoqda. Yoki issiqlik elektr stansiyalari 2019 yilda boshlangan Talimarjon elektr stansiyasida qo'shimcha 900 megavatli bug' gaz qurilmasini qurish loyihasi doirasida 690 million dollardan bugungi kungacha bor yo'g'i 135 million dollari yoki faqat 20% o'zlashtirilgan. Suv xo'jaligida yil yakuniga qadar 16 ta yirik nasos stansiyasini xususiy sheriklik asosida modernizatsiya qilish va energiya samaradorligini kamida 50% ga oshirish doirasida sohaga 1 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar kiritilishi kerak. Lekin bu
yo'nalishda bironta o'zgarish qilingani yo'qligi ko'rsatib o'tildi. Bundan 4 yil avval Toshkent-Samarqand, Toshkent-Andijon pullik yo'llari va Taxtaqoracha davonida pullik tunnel qurish topshiriqlari berilgan. Lekin na loyiha qilish, na investor jalb qilish bo'yicha haligacha amaliy ishlar boshlanmagan. Bugungi kunda temir yo'lda 2,5 mingta yuk vagoni yetishmasligi, mavjud vagonlarning 3,5 mingtasi esa ta'mir talabligiga qaramay ularni ko'paytirish, yo'llarni modernizatsiya qilish uchun bor yo'g'i 16 million dollar to'g'ridan to'g'ri investitsiya o'zlashtirgan. Shuningdek, xorijiy investitsiyalar o'zlashtirish hajmi o'tgan yilga nisbatan o'zavto sanoatda 47%, to'qimachilikda 43%, qurilish materiallarida 31% kamaygan. Shu bois investitsiyalarni jalb qilish va ularni o'zlashtirishda suskashlikka yo'l qo'yganliklari uchun Suv xo'jaligi vaziri o'rinbosari Baxtiyor Kamolov, transport vaziri o'rinbosari Abdusamad Mo'minov, suv ta'minoti rahbari Sohib Saifnazarov, temir yo'l rahbari Husniddin Hosilov va avtoyo'l rahbari Abdurahmon Abduvaliyev lavozimidan ozod etildi. O'z to'qimachilik sanoati uyushmasi raisi Ilhom Haydarov, issiqlik elektr stansiyalari aktiyadorlik jamiyati raisi Bahodir Jo'rayev, o'z sanoat qurilish banki raisi Saxiyana Qilichovga hayfsan e'lon qilindi. Yig'ilishda investitsiya dasturlaridagi loyihalarni tezlashtirish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Yangi loyihalar hisobidan qo'shimcha 3 milliard dollar yangidan yangi to'g'ridan to'g'ri investitsiya jalb qilish bo'yicha. Bunda eng katta imkoniyatlarimizdan biri bu oliy darajadagi xorijiy tashriflar doirasida erishilgan kelishuvlar hisoblanadi. Jumladan so'nggi 2 yilda Saudiya Arabistoni, Fransiya, Vengriya, Singapur, Misr, Germaniya, Xitoy, Italiya, Qatar va boshqa davlatlar bilan o'tkazilgan oliy darajadagi uchrashuvlarda 117 milliard dollarlik kelishuvlarga erishildi. Shundan 84 milliard dollar investitsiya loyihalari bor. Xorijiy tashriflar davomida hamkor davlatlar rahbarlari va yirik tadbirkorlar bilan uchrashib, barcha masalalarni kelishib olganmiz. Sayyid bir hafta muddatda ushbu elchilar tomonidan investitsiya jalb qilish bo'yicha har bir elchi bo'yicha alohida yo'l xaritasini tasdiqlab bersin va ijro bo'yicha haftalik so'rov tizimi joriy qilsin. Endi har bir xorijiy kelishuvlar doirasida investorlar bilan ishlash bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Bunda investitsiya vazirligida har bir yangi investorga hamkorlik qilish uchun investitsiya menejeri lavozimi tashkil etadi. 40 kishi va bevosita vazirga bo'ysunadi. Ular xorijiy investorlar bilan doimiy aloqada bo'ladi va kelib tushgan masalalarni hal qilib boradi. Yer ajratish, ruxsatnomalar, infratuzilma ulanish hamda ijtimoiy masalalar bo'yicha Qudratov va Saidovning tegishli o'rinbosarlari menejerlarga ko'mak berib, ular bilan birga loyihalarni oxiriga yetkazishga birday mas'ul va javobgar bo'ladi. Investitsiya va tashqi ishlar vazirlarining barcha o'rinbosarlari investitsiya menejerlari bilan birga bu tizim asosida jami 437 investor bilan amaliy ishlar boshlab, shundan joriy yilning o'zida qo'shimcha 3 milliard dollar investitsiya jalb qilishga mas'ul va javobgar. Hukumat komissiyasi Xajjayev hududlarda bo'lib iqtisodiyotga katta turtki beradigan 97 ta yirik sanoat loyihalarini shakllantirdi. Bu loyihalar bo'yicha yer kredit masalalarini hal qilish orqali 6.7 milliard dollar o'zlashtirilib, 27 mingdan ortiq ish o'rinlarini yaratish imkoniyati mavjud. Bu yilga 3 milliard dollar mahsulot, 1 milliard dollar eksport hamda 2 trillion so'mga qo'shimcha byudjetga tushum. Shu bois ushbu sanoat korxonalarini tezroq ishga tushirish uchun Hukumat komissiyasi vakolatlari kengaytiriladi. Jumladan yaylov va sug'orilmaydigan yerlarni toifasini o'zgartirish masalasi komissiyani o'zi hal qiladi. Shuningdek, komissiyaga tumanlarni master planlarini ishlab chiqish uchun konsalting kompaniyalarni jalb qilish va ularning xarajatlarini qoplab berish ham ruxsat beriladi. Bunda qaysi tuman hokimi hukumat komissiyasi bilan faol ishlab master planni tasdiqlasa, yerlarni investorga bozor qiymatida to'g'ridan to'g'ri realizatsiya qilish vakolati beriladi. Manfaat bo'lish uchun tushgan mablag'ning 50% tumanni ixtiyoriga qoladi. Yuqoridagi choralar hisobiga 3-chi chorakda qo'shimcha 8 milliard, 4-chi chorakda 7 milliard dollar sarmoya kiritilib, joriy yilda xorijiy investitsiya hajmi 23 milliard deb men chora ko'ryapman. Bu bizning tariximizda hech qachon bu raqam bo'lmagan, lekin buni yo'nalishi ham bor, tarmog'i ham bor, hududi ham bor. Takror aytaman, agar bu ishlarni hozirdan to'g'ri tashkil qilsak, iqtisodiyotimizda keskin o'sish bo'ladi.
iş o'rinlari va aholi daromadlari albatta ko'payadi. Shundan kelib chiqib vazirlar, hokimlar, tarmoq va bank rahbarlari, elchilar bir hafta muddatda o'z rejalarini qayta ko'rib chiqib, hukumat komissiyasiga kiritsin. Hajjoyev 3 kun muddatda investitsiya loyihalarini jadallashtirish bo'yicha tarmoq jadvallarini yangidan tasdiqlasin. Valiyev esa rejalarini o'z vaqtida bajarilishi va tarmoq jadvallarini ijrosini kunlik nazoratga olib, qonun ustuvor jazo muqarrarligini ta'minlasin. Ishlab chiqilgan loyihalarni xorijiy investorlarga taqdimot qilish uchun yil yakuniga qadar har bir viloyatda hududiy investitsiya forumi o'tkaziladi. Prezident investitsiyalar sohasida ishga solinmagan imkoniyatlarni ko'rsatib o'tdi. Mutasaddilar belgilangan vazifalarning ijrosi yuzasidan axborot berdilar. Bu yilgi investitsiya va hududiy dasturlar doirasida jami 23 milliard dollar xorijiy sarmoyalarni o'zlashtirish bo'yicha topshiriq oldik. Bu juda katta marra. O'tgan yilga nisbatan 2 barobardan ko'proq o'sish degani. Buni bajarish uchun prezidentimiz yangicha ishlash bo'yicha aniq ko'rsatmalar berdilar. Birinchidan, mavjud investitsiya dasturlar doirasidagi loyihalarni muddatidan oldin foydalanishga topshirish bo'yicha loyihabay ish tashkil etiladi. Bunda har bir loyihaga tegishli vazir o'rinbosarlari, bank rahbarlari mas'ul va javobgar bo'ladi. Bundan tashqari, eng katta imkoniyatlarimizdan biri bu oliy darajadagi xorijiy tashriflar doirasida erishilgan kelishuvlar hisoblanadi. Jumladan, so'nggi 2 yilda Saudiya Arabistoni, Fransiya, Vengriya, Singapur, Misr, Germaniya, Xitoy, Italiya, Qatar va boshqa davlatlar bilan o'tkazilgan oliy darajadagi uchrashuvlarda 84 milliard dollarlik investitsiya kelishuvlarga erishildi. Endi xorijiy kelishuvlar doirasidagi investorlar bilan ishlash bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Bunda investitsiya vazirligida har bir yangi investorga hamrohlik qilish uchun investitsiya menejeri lavozimi tashkil etiladi. Ular xorijiy investorlar bilan doimiy aloqada bo'ladi va kelib tushgan masalalarni hal qilib boradi. Umuman shu tizim asosida jami 437 ta investor bilan amaliy ishlarni boshlab, shundan joriy yilning o'zida qo'shimcha 3 milliard dollar investitsiya jalb qilishga imkoniyat yaratiladi. Yana bitta topshiriq, yil yakuniga qadar barcha tuman va shaharlarda hamda tarmoqlarda 30 milliard dollarlik yangi investitsiya loyihalarini ishlab chiqish. Buning uchun barcha tuman va shaharlardagi loyiha guruhlari konsalting kompaniyalari bilan birga izlanish, ishlab chiqish, amalga oshirish tamoyili asosida yangi loyihalarni shakllantiradi. Bu maqsadlarga 15 million dollar yo'naltiriladi. Ishlab chiqilgan loyihalarni xorijiy investorlarga taqdimot qilish uchun yil yakuniga qadar har bir viloyatda hududiy investitsiya forumi o'tkaziladi. Surxondaryo viloyatiga saylovoldi dasturi bo'yicha e'lon qilinganda 21 milliard dollar 7 yil davomida Surxondaryoga investitsiyani o'zlashtirish bo'yicha alohida topshiriq berganlar. Bugungi selektor yig'ilishida ham Surxondaryo salohiyatini kengligi, imkoniyatlari, boyligini inobatga olib alohida topshiriq berdilar. Ya'ni geologiya bo'yicha ishlashimiz, yer osti va yer usti boyliklaridan unumli foydalanishimiz, bundan tashqari sanoat ipotekasini joriy qilish bo'yicha bizga muhim vazifalarni belgilab berdilar. Ya'ni teri sanoatini qayta ishlash, farmatsevtika, qurilish va oziq-ovqat sanoati ipotekasini joriy qilish bo'yicha aniq tuman va loyihalar doirasida bizga vazifalar qo'ydilar. Surxondaryo viloyatida bu yilda 1 milliard dollar atrofida investitsiya jalb qilinadi. Har bir tumanga 50 million dollardan investitsiyani o'zlashtirish bo'yicha muhim vazifani belgilaganlar. Biz Oltinsoy misolida buni qanday tashkil qilamiz, qay tarzda buni o'zlashtiramiz, biz prezidentimizga buni va'dalar berdik. Ya'ni Oltinsoy tumanida bugungi kungacha 75 million dollar o'zlashtirilgan, yil oxirigacha 125 million dollar o'zlashtirilib, sanoatda ishlab chiqarishda 300 milliard so'mgacha oshirishni reja qilib oldik. 2017 yilda Namangan viloyatiga 18 million dollarlik xorijiy investitsiyalar jalb etilgan xolos. O'tgan 2022 yilda bu ko'rsatkich 400 millionni tashkil etdi. Joriy yilda esa biz 900 million dollarlik xorijiy investitsiyalarni to'g'ridan-to'g'ri jalb etishni ko'zlab turibmiz. 300 million dollarlik 37 yirik loyihalarimiz bor. Birgina mana shu Pop tumanining o'zida 1,5 milliard dollarlik quyosh energetika stansiyasini
kuruş bu için 3'te 20 yıl ayı kalmalı başladı. Prezidentimiz bugün Namangan vilayeti için bana şu yıl ahir geçti, yani 2,5 milyar dolarlık loyihalarni ishlab chiqishi topshirig'ini berdilar. Bu bo'yicha biz ishlarni boshlab yuborganmiz. Biz mahalliy hokimiyatlar, sektor rahbarlari, umuman mana shu prezidentimiz tomonidan yaratilgan institutlar, hokim yordamchilari orqali ijrosini ta'minlaymiz. Bugungi yig'ilishda davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasiga investitsiyalarni keng jalb qilish bo'yicha juda tanqidiy ruhda yig'ilish o'tkazdilar. Ve bunda barcha tarmoqlar kabi elektrotexnika sanoatiga ham bir qator topshiriqlar berdilar. Jumladan biz dastlabki 36 ta loyiha bo'yicha 191 million dollar investitsiyalarni o'zlashtirishimiz kerak bo'lsa, bu dastlabkisi. Yaratilgan sharoitlar nimani ko'rsatdiki, biz qo'shimcha rezervlardan foydalangan holda 250 million dollarlik investitsiyalarni o'zlashtirish uchun imkoniyatlarimiz bor ekan. Buning uchun yangi loyihalar, ya'ni qaysi yo'nalishda, yangi elektrotexnikada noananaviy yo'nalishlar, O'zbekistonda ishlab chiqarilmagan, avval import bo'lgan mahsulotlarni o'zlashtirish, bu muqobil energetika sohasidagi loyihalar, bu yangi elektronika sohasidagi va unga taalluqli yo'nalishlardagi loyihalarni amalga oshirish evaziga mana biz o'zimizga katta rejalarni qilib oldik. To'qimachilik sohasi katta soha. Respublikada eng katta sohalardan biri. Yil oxirigacha biz eng kamida 70 ta yangi yirik loyihalarni ishga tushiramiz. Qariyb 1 milliard dollar o'zlashtirib, ishlab chiqarish va eksport salohiyatimizni yana 300-400 millionga oshiramiz va o'ylaymanki, shu yil oxirigacha eksport salohiyatimizni qariyb 5 milliard dollarga yetadigan soha bo'ladi. Kamida 3 oyda bir marta investitsion forumlar o'tkazamiz. Hozir bizani korxonalar Italiyada, Milanda katta anjumanda ishtirok etishdi. Keyingi hafta AQShga boriladi, New Yorkka va avgust oxirida Germaniyaga borib shu investitsiya loyihalarini amalga oshirishga katta-katta bir zamin yaratib kelamiz. 70 ta yangi loyiha ishga tushirish evaziga eng kamida 50 ming yangi ishchi o'rin yaratamiz. Bugungi yig'ilishda bizga aniq 3 yo'nalishda ishlashni belgilab berdilar. Birinchisi bu mavjud investitsiya loyihalarini jaddallashtirish, optimallashtirish. Bu uchun nima mexanizm kerakligi bo'yicha doimiy ravishda takliflar kiritib borish. Ikkinchi yo'nalishda bu xorijiy davlatlarga tashrif doirasida imzolangan kelishuvlarni amalga oshirish va ularni jadallashtirish. Kimyo sanoatida ham mana Xitoy davlatida tashriflari davomida biz 3 ta kelishuvga imzo qo'yganmiz. Bu Navoiy viloyatida Navoiy kimyo texnologik klaster doirasida PVH2 loyihasi 455 million dollarlik loyiha, Navoiy azot negizida yangi amiak karbamid ishlab chiqarish loyihasi 1 milliard 200 million dollarlik loyiha va Surxondaryo viloyatida kaliy o'g'itlarini ishlab chiqarish 400 million dollarlik loyihalarni imzolaganmiz va bugungi kunda shu loyihalarni boshlash va ularni investitsiyalarini o'zlashtirib, loyihani tezroq amalga oshirish bo'yicha aniq topshiriq berdilar. Davlatimiz rahbari har bir vazirlik, har bir idora, jumladan har bir elchixona uchun O'zbekistonga investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha aniq-aniq vazifalarni belgilab berdilar va kelgusi rejalarimizni, amalga oshirayotgan ishlarimizni qayta sarhisob qilib, mamlakatimizga investitsiyalar miqdorini oshirish yuzasidan tanqidiy ko'rib chiqishimiz yuzasidan aniq-aniq topshiriqlar berdilar. Birlashgan Arab Amirliklaridan O'zbekistonga jalb qilinayotgan investitsiyalar 2022 yil butun yil davomida 161 million dollar miqdoridagi investitsiyalar jalb qilingan bo'lsa, 2023 yilning 6 oy davomida esa ushbu ko'rsatkich 278 million dollarni tashkil etdi va yilning yakuniga umumiy miqdorda 1 milliard 274 million dollar miqdoridagi investitsiyalarni O'zbekistonga kiritilishini rejalashtirganmiz. Bunga asos bo'lib davlatimiz rahbari 2019 yil mart oyida va 2022 yil may oylarida kelgan tashriflaridagi kelishuvlarning bugungi kundagi amalga oshirilayotgan ijrosi deb ko'rishimiz mumkin. Ayni ushbu raqamlarning yuzaga kelishiga ham o'sha davrda erishilgan kelishuvlarni misol qilib keltira olamiz va bu aniq-aniq sohalar kesimida loyihalarda amalga oshirilmoqda. O'zbekistondan Birlashgan Arab Amirliklariga oxirgi 5 oy davomida amalga oshirilgan eksport miqdori 100 million dollarga yaqin miqdorni tashkil etmoqda va bu ham o'tgan yilga nisbatan 211% tashkil etmoqda. Davlatimiz rahbari boshchiligi xalqimizni farovonligini ta'minlash uchun, ularni ish joylari bilan ta'minlash uchun eng muhim va zarur bo'layotgan
xorijiy investitsiyalarni jalb qilish bo'yicha butun kuch-g'ayratimizni ishga solgan holda harakat qilamiz.